Barchangizga yangi assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining adminim aytib. Aziz obunachilar, bugungi videomiz Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt avtomashina narxlarining birinchi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 13 oktyabr 2024-yil. Bizning musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlariga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib bo'lsin deb qolamiz. Bek Buxoro Instagram kanaliga ham obuna bo'lishni unutmanglar. U yerga ham har kunlik yangiliklarni Ondan tashqari bozordan narx arzon bo'lgan, holati yaxshi bo'lgan mashinalarni, xullas har kunlik bo'layotgan arzon va holati yaxshi bo'lgan mashinalarni qo'yib boramiz. Bek Buxoro YouTube kanaliga esa 75% kuzatuvchi yurtdoshlarimiz biz obuna ko'rishyapti. Bu nima degan gap? 75%. Xullas podpiska tugmasini bittagina bosib qo'ysangiz yo obuna tugmasini biz chiqarib borayotgan videorolikdan xabardor bo'lib borasizlar. Podpiska va obuna tugmasini bosish absolyutni bepul. Men gapimga javob beraman. Shu uchun qo'rqmasdan banglatib bosishlaringizni so'rab qolamiz. Sizlardan poddershka, bizdan esa harakat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullas siz bu yerdan o'zingizga yoqqan xohlagan elektromobilni bir soat ichida kelib naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Har doimgidek promokod Bek Buxoro. Qani videoga marhamat. Qo'y, mana sizlarga Cobalt'dan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 13 oktyabr 2024-yil. Birinchi avtomashinamiz ko'rib turgan mana shu qaymoq suvetdagi Cobalt avtomashinamiz. Xo'y, bu avtomashinamiz mana. 3-chi pokoleniya metan. Pozitsiya 1 mi aka? Pozitsiyasi 1-chi pozitsiya. Diska, zero diska, balonlar holat o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar ruchnoy. Pozitsiya 1, chixon kiydirilmagan. Rezina tashalgan korobka mexanika audio sistemasi bor. Ocha zo'r ekan lekin. Metan gazimiz. Mana dankrat balon kluch. Germetikalar. Aka yil nechi buni? 13. Yili 2013. Yili 2013. Yurgan nechta? 180 000 km. Kraskasichi? 3ta detallangan. 3ta detallangan kraskasi bor. Narxi nechmi so'raymiz aka? 7000 kelishib beramiz. 7000 dollar so'ralishi, kelishtirib arzon qilib beramiz, nasib etsa. Mashinani hozirda xarajati bormi? Xarajat yo'q, qaravoy qilingan, metanim bor. Aha, motorlar moy kuydirmaydi. Yo'q. Ular olinadi minglarda aka. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 711. 711. 23. 33. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Cobalt holati zo'r, narxi arzon bo'lsin deganlar uchun marhamat. Umuman kamchiligi yo'q. Xo'y, mana sizlarga aziz obunachilar, Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz. Konditsioneri bor, 4-chi pokoleniya metan ABS mana. Qo'yib, diska, sakadiska 4 balon holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lgan, oynalar knopkada, chixol kiydirilgan, cruise kontrollar qo'yilgan, korobka avtomat, audio sistema 87 ming yurgan. Mana avtomashinamiz umumiy ko'rinishi. Damkrat balon kluchi zapaskalar tushmagan, germetikalari, metallari. Aka yaxshimiz. Kraskasi qanday aka? Kraskasi toza. Yili 2022. Yurgani 87 000 narxi? Narxi 12 000 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 12 000 dollardan arzon qilib beriladi, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 91 821 3162. 91 821 3162. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Qo'y, mana sizlarga Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz. Konditsioneri bor, ABS bor, yoqilg'isi benzin avtomashinamizda. Diska, sakadiska, radnoy, balonlari, holatlari zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada. O'rindiqqa chiqol kiydirilmagan, korobka mexanika audio sistema bor.
20 min yürügen. Ne? Ben kırıp balon kuruyoruz. Bizden bas gelip şuna göre yiyen ki. Bana. Yılı 2000. 21 yıl. Yürü gene. 20 bin. Yürü gene 20 bin. Kras kras çek. Polnustu radno ya. Narkı ne çıplı dost? 11600. 11600. Kilişemiz ne nasıl mısın? Kraskası yok mu? Yok. Yürügenlere kraskasına cevap var ki. Narkı ne iç bildiniz? 11600. 11600'den arzu okulu birler. Üstüge savda olsun. Telefon numarı zaten. 90'lik. 718. 78-11. Kimge makul kese marhamat. Alokaya çıkasla. Kobold avtomaşin. Namaz. Oğlatı zor. Akar nima yangilikler? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Charchimasiz? Sog'ingiz yaxshimi? Ha, ular sog' qilyapsiz aka? Endi qish bo'lsin deysizmi? Ha, endi bo'lsin. Issiq kofe deysizmi? Ko'rsinglar, bo'sh tushdi aka. Ha, ko'rsinglar, bo'g'ram marhamat qilib yuborasiz. Sog' qayni suvim kamaytiringda. Ha, biladi. Bo'g'ram yurak egalari ham keladi-da. Aha. Bozor narxi qanday aka? Yaxshi, normal. Bo'ladi? Olsa bilan? Arzolagan mi, qimmatlagan? Normal bo'lsa, ko'tarmaganam, tushmaganam shunday bo'lsa. Xullas, oladiganlar harakat qilsinlar, to'g'rimi? Nasib, nasib, xudo xolasa, hamma nomadini bersin. Obnachilarga salon. Shu aytmoqchi. Uzoqda yurgan akokalarimiz, bu yerdan chetimda, Rossiyada yurgan akokalarimizga, alangalik salon ishlarimizga omad. Hammalarimizga omad. Bana sizler geldiniz obunaşlar, ok rengdeki Cobalt avtomaşinasından devam etmemiz. Kendisyonerlerimiz bor, 4 inç paketinde metan gaz, ABS avtomaşinamız. Ekena mayzeriyem bor eken. Köp Cobalt'ta uçuramaydık yani ekena mayzeri. Diske yuvru balonları holata acayip. Şuna izel etse bu megan, oynala knopka da. Çikol kidirin megan, karopka avtomat, audio sistemi bor. Biraz yigirmat vermek mi megan? Ha, bu yuvru avtomat. Bunun rasxodi juda ham kam. 100 km. Ha, bitta polni bilan ham krat balon kluch, zapaskalar bor, germetikalar. Metanimiz. Xo'p. Aka yili 2000. 16, kuzov 2017. 16 ga 17. Yurgani 124 000. Kraskasichi. Polni radnoy. Kraska polni radnoy. Narxi nechib so'rayapmiz aka? 9800 so'rayapmiz, arzon qilib beramiz. 9800 dollardan arzon qilib kelishtirib beramiz biz. Telefon nomeringiz ayting. 97lik. 303. 303. 18. 18. Kimga ma'qul kelsa? Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Xullas assortiment bor. Tanlov bor. Bemalol tanlab olishlaringiz mumkin. Xo'p, mana sizlarga keyingi Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz. Xo'p, kondisioner bor, ekonomayzer bor mana. ABS bor. Yoqilg'i benzin. Sizga saketsiz yuzlar radnoy balonlar, holatlari yangi. Shuni izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chiqol kiydirilmagan, korobka avtomat, audio sistema bor, 67 ming yurgan. Linolam tashalgan. Zapaskalar tushmagan yangi damkrat balon kluch germetiklari hammasi joy joyiga. Xo'p, yil necha buni aka? Yil 20. Yil 2020 yurgani nechta edi? 67 ming. 67 ming kraskasi radnoy. Radnoy. Narxi necha bildingiz? 11200 so'raymiz, arzon qilib beramiz. 11200 dollardan kelishtirib arzon qilib beriladi nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 97lik. 303. 18. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Qo'y, mana sizlarga Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz. Kondisioner bor. Propan 4-inch pokoleniya ABS bor. Avtomashinamiz motor holatlari. Holati chotki. Diska, saka diska balonlarimiz. Yangidan shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada. O'rindiqlarga chiqol kiydirilmagan korobka avtomat audio sistema bor.
7000 marka yürügen. 7000 kilometre yürügen. Zapaska uygun marka. Koşu bir lava. Yılı 2024, yürügeni 7000'de, kraska toza. Narxi nechi pul? 12800 suralicha. Kelishtirib beramiz nasibsiz aka? Arzon bo'ladi, xudo xolasa. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 773 66 64. Kimga ma'qul kelsa, marhamat, mana aloqaga chiqasizlar, propan qo'yilgan tayyor. Cobalt 24. Xo'p, mana sizlarga aziz do'stlar, Cobalt'dan davom etamiz, oq rangdagi Cobalt. Xo'p. 4-inchi pakalina metan gaz. ABS'ti bor. Kondisyonerleri bor avtomashinamızda. Diske, saka diske. Balonlarımız holatları acayip. Şuna izolatsiya bo'lmagan. Oynala knopkada. O'rindiqlarga chiqol kiydirilgan. Korobka avtomat, audio sistema bor. 17000 yurgan. To bagaj bitta knopkasini bossang, akalamni to'yib ketar. Mana avtomashinamizni to'liq ko'rinishi. Damkrat balon kluch zapaskada tushmagan yangi germetikalarda turibdi. Yetallari bilan birga. Xo'p. To'g'ri kraska qanday bunga? To'g'ri. Kraska stoza yili 2000 21 dekabr. Yurgan 17000 metallari bilan birga. Kraskasi bormi? Yo'q. Assalomu alaykum aka. Kraska stoza. Narxi necha pul so'rayapmiz? 11600. 11600. Yana kelishlar, ha, to'g'ri. Kanal nomidan kelsa, kelib beramiz. Kanal nomidan kelib. Xullas tayyor, metanchasi qo'yilgan, olinadi, mazza qilib miniladi. Telefon nomeringizni ayting. 91 447 1559. Kimga ma'qul kelsa, marhamat, aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Cobalt'ni navorot qilingan o'ziga yarasha. Konditsioner 3-chi pakalina metan, ABS mana. Ko'rib turibsizlar. Diska, saka diska 8215 ga 55 R17. Xo'p, balonlari yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chiqol kiydirilmagan. Korobka avtomat, audio sistema bor, 85000 yurgan, polik tashalgan. Bagaj uchun qanday? Agasiz. Solg'iz yaxshi. Chachmaysiz. Qana solg'iz. Xo'p. Davlat kerak, balon kluch zapas kelib tushgan bir marta. Germetiklari bilan turibdi. Metan. Xo'p, yili 2000 22. 22. Yurgani 85000. 11700. Yurgan 85000. Kraskasi? Kraskasi bitta передний крылоға ham bir qarish petnosi. Передний крылоға bir qarish petnosi bor. Narxi 11700 mi? 11700 kelishtirib beramiz. 11700 dan arzon qilib kelishtirib beramiz. Yili 22. Metallari bor, sagadiskalar qo'yilgan, xullas xarajati yo'q. Tayyor. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 620 0737. Kimga ma'qul kelsa, marhamat, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt'dan. ABS bor, propan 4-inchi pakalina konditsioner va ekonomizer. Diska, saka diska, balonlari holati zo'r. Shuna izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chiqol kiydirilgan, polik tashalgan. Korobka avtomat, audio sistemalari bor, 150 to'lmangmi? Bagaj knopkasini bitta bosib yuboring. Qo'shincha euro ekanda. Ravon. Zapaska tushmagan yangi. Ishlab chiqarilgan yili 18-yil hisoblanadi. 18-yil. Kraskasichi? İkita joyiga petnosi bor. Eshik, ikkita kirel. Eshik va ikkita kirelga petnosi bor. Yurgan nechta edi? 1,5 kirel. 150 mingta. Narxi nechi pul?
Ömür diyoruz, kelişemiz. Ömür dolar aytılışı kelişir beriladı. 90'lik nomi. 90'lik nomi rating. 414. 414. 52-20. 52-20. Kimge makul keze merhamet alokaya çıkıştılar. Manasla gazi zobunada cisi virengindeki kobalttan devam etemiz. Kendisinden yerleri var. 3. paketine metan ABS bana. Kırk dostlar. Diskası radmıyorsa kendisi balonları, holatları acayip. Şuma izlediyse bölmeden. Oynarken o kadar çikol giydirilir magar. Yürüyenin bir zikir abone mi? Karabka avtomat, audio sistemaları bor. Bagajı pültünü bozun. Bozun çene. Holatı zor. Malatya'yı alıp ki. E kol ne mi? Ben kadar balon kurmuş. Zapas gibi düştüm. Yerim etkileri bulan. Güzel işte bana. Anlatları zor. Yıl neçi bu ne? Yıl 2016. Yürgen'i bir zikir abramın tek kraskası. Toza. Narkı neçi bırakın bunu? 9200 aytilishi kelishtirib beriladi. Telefon nomer 93lik 241 0480. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Cobalt avtomashinamiz. 29-sentyabr kuni salondan chiqqan Cobalt avtomashinamiz. ABS-i bor, kondisionerlari bor, yoqilg'isi benzin. Balonlari yangi, diska saka diska. Yangi. Shuma izolatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chuqur kiydirilmagan. Karabka avtomat, audio sistemi bor, 639 km. Egalaridan so'raganlar diqqatiga. Egalaridan degan joydan. Xo'p, to'g'ri 24 29 sentyabr kuni chiqdi dedingiz. Kraska toza. Narxi necha pul? Bo'lishi taqalgan joy 13. Telefon nomeringizni ayting. 90'lik 235 0313. Kimge makul kese merhamet alokaya çıkasla. Kızıltepe adamsa toğ. Kızıltepe adam. Moşunası. İlgelerden.